Ogohlantirish: kuchli yomg'ir yog'ishi va sel kelishi kutilmoqda. 1-2 may kunlari O'zbekiston hududiga, Turkmaniston orqali Kaspiy dengizining janubiy rayonlari ustida shakllangan nam havo oqimi kiradi. 1 mayda Buxoro, Navoiy, Qashqadaryo, Surxondaryo, Samarqand viloyatlarida kunning 2 yarmida yomg'ir, ayrim joylarda kuchli yomg'ir yog'ishi kutilmoqda. Momaqaldiroq bo'lishi mumkin. Respublikaning qolgan hududlarida kechga borib yomg'ir ayrim joylarda kuchli yomg'ir yog'ishi momaqaldiroq bo'lishi mumkin. Qoraqalpog'istonda, Andijonda, Namanganda va Farg'ona viloyatlarida yog'ingarchilik bo'lmaydi. 2 mayda respublikada yomg'ir ayrim joylarda kuchli yomg'ir yog'adi. Momaqaldiroq bo'lishi mumkin. Buxoro va Navoiy viloyatlarida kechasi va ertalab yomg'ir ayrim joylarga kuchli yomg'ir yog'adi. Momaqaldiroq bo'lishi mumkin. Qoraqalpog'istonda, Xorazm viloyatida yog'ingarchilik bo'lmaydi. Shamolning tezligi 15-20 m/s kuchayishi, ayrim joylarda shamol shiddati 23-28 m/s yetishi mumkin.